Dertlerimge dermanım onam Siz var sıra körmedim alam Gam xorginam mehribon ginam Sizni juda yaxshi ko'raman Duodasiz men uchun doim Shirin so'zim mehrga boyim Muniskinam yuzlari oyim Sizni juda yaxshi ko'raman Siz men uchun tugalmas davlat Borligingiz o'zi ulkan baxt Oyog'ingiz ostida jannat Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Sankt-Peterburgga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Nargiza opamni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. O'g'illari Sherzod aka bilan, qizlari Mehrangiz opa, Munisa opalar va akajonlar Ixtiyor aka nomlaridan va barcha oila a'zolari nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli baland hurmatlar barchangizga. Avvalan bu kunga kelgan yangi yillar muborak bo'lsin. 2024 yil barchangizga baxt, omad, quvonch olib kelsin. Albatta, bugun xonadoningizga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchisi bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Nargiza opani davra markaziga chorlab qolaydim. Shu yerda bo'lsalar, bitta ko'zlar bilan sizlarga yaqinlashamiz. Assalomu alaykum, Nargiza opa, tavallud tayyorlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringizga bo'lgan bayramlar, bugungi 18 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomlaridan, o'g'il qizlaringiz nomlaridan bir-biridan chiroyli sovg'a-salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi galda o'g'lingiz Sherzod akadan, qizlaringiz Mehrangiz opa, Munisa opa nomlaridan, qolib esa akajoningiz Ixtiyor akadan va albatta oila a'zolari nomlaridan aynan siz uchun birinchi galda chiroyli onajonlarimiz uchun chiroyli guldastalar yarashadi. Farzandlar nomidan bitta guldiramiz farzandlar bilan birgalikda. Bizlarni jondan aziz bo'lgan onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni olib keldingizlar. Onajonimizga bitta guldasta olib kelsangiz kamlik qoladi. Onamizga eng chiroyli gullardan keltirdingizlar. Aynan siz uchun yana bir chiroyli gullarimiz bor. Albatta, qanchalar sadaqat bilan chiroyli guldastalar muborak bo'lsin. Mana shu gullarga siz ham qanday chiroyli bo'lib, qanday go'zal bo'lib yuring. Albatta, yuzingizdan kulgu, lablaringizdan tabassum arimasin. 45 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Albatta, hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun o'g'illaringiz, qizlaringiz yana bir chiroyli sovg'a tayyorlab qo'ydiki, onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimizga, bizlarni jannat makonimizga pul uchun qancha tunlarni bedor o'tkazgan, yillab biz uchun uxlamagan onajonimizga, yelib yugurgan mehribonimizga bor mehrini bizga hadya etgan, nafaqat mehrini, borlig'ini bizga bag'ishlayotgan bejonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirdingizlar. Aynan siz uchun dunyodagi eng chiroyli sovg'alardan biri buyuk Alloh taolaning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qilib, yanada yoritadigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan Qur'on karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlar komplekti aynan siz uchun o'g'lingiz, qizlaringiz nomlaridan g'udrat sizlarga tabriklaydi. Thank you.
bo'lsa, kallaga sovg'a aynan siz uchun chiroyli parfyumiya detoklarlari albatta Godras Natalia. Albatta hali muhammas emas, aynan siz uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor, ya'ni o'g'lingiz Shahzod akamdan qizlaringiz yana bir chiroyli sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, onajonimdagi ixloga tashrif buyursangiz, bizlardan mehribonimizga, bizlardan jannat makonimizga, umrini bizga baxshib etgan, bizlarni avvalambor dunyoga keltirgan, voyaga yetkazgan, ta'lim tarbiya bergan onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirgan, aynan siz uchun Nargiza opa yana bir chiroyli sovg'a bor, ya'ni aynan sizga atalgan farzandlaringizni qalblarida, yuraklarida sovg'alari bor, to'rt qator dil izhorlari, ya'ni qalb nomalari bor. Agar mayli desangiz, Nargiza opa o'qib beraman. O'g'lingiz, qizlaringizni aynan sizga atalgan qalblardagi sovg'alari. Ona, ona diydoringiz naqadar yaxshi. Ona so'zlaringiz bilan yoqimli, mehr quyoshingiz olamning naqshi. Men sizni baxtliman, juda ham baxtli. G'am emas, erishib bo'lmas orzular. Meni sevmasalar qilmaydi alam, dilimni cho'ktira olmaydi bular. Axir mehribonim, yonimda onam. Qancha mehr mavjud, menda bilmayman. Ammo bilganim shu, bari siz uchun. Men sizni hammadan yaxshi ko'raman. Bundan ortig'iga yetmaydi kuchim. Men qancha qilsam ham xizmatingizni, qarzimni uzmoqqa yetmas hayotim, adog'im ko'rinmas xizmatingizni. Siz mening borlig'im, sizsiz bayotim. Sizni tanlashga ojiz tilimdan, sher bo'lib qomatga uchdi shu suvda. Men faqat xohlayman shuni dilimdan. Hamisha sevansin sizdagi ko'rlarga chiroyli santralar albatta barcha farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar muborak bo'lsin. Kandagi chiroyli sovg'ani shaxsan o'g'lingiz chiroyli qilib o'tkazib qo'yadi. Aynan sizga atalgan chiroyli tilla uzuklar, tilla sirg'alar, g'udros tansaklar bilan birga albatta. Onajon, gullar sochaymi poyinga. Onajon, gullar sayron chiroyingga. Onajon, bag'ringga bos mehringga qonaylik. Onajon, seni quvon qilib quvonaylik. Yeah, but that's it.
vatan aksiyasi hali muhammas emas. Aynan siz uchun farzandingizni chiroyli musiqiy savollardan birida qabul qilib olasiz. Marhamat, dardamizda bunyodda etgan JP'lar bir bitta guldurasi hamsaganlar bo'linglar. Ola bora so'raman deb yubordim. Onajon bo'ladi, to'g'ri bo'lmasin. chiroyli tortlarni taklif qilamiz. Demakki, tug'ilgan kunda chiroyli tortlar ustiga shamchiroqchilar topshirmasak, yaxshi jonlarimizga qadar tutmasak, nimadir kamda ishtirokli, aynan siz uchun maxsus tortlarimiz. Keling, endi bir gapga yaxshi taklif qilamiz. Unga mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlantiramiz. Bir gapingizga rahmat. Assalomu alaykum. Opa-singillar, aka-ukalar. Xush kelibsizlar mana mana xonadonimga. 2024-yil omad va baxt kelibsiz. Baxti baxtimga sog'-salomat bo'lsin, sizlar jonim baxtli bo'lsin. Qizlarim, kuyovlarim bilan qo'shaqlarsin. O'zlaridan ko'paysin nevaralarim. Maryamjon, Mustafajon o'zlaridan ko'payib sog'-salomat boshimga omon bo'lsinlar. Akajonim, otamni yerniga ham, dadam ham akam sog' bo'lib yursinlar. Sog'-salomat bo'lsin, yuzga kirsinlar. Nevaralarim boshiga, bolalarim boshiga sog' bo'lsin. Hamisha darslarim shunday ochiq bo'lsin. Kerak kelgan hammasiga rahmat deganlar. Bijon sarpadar edman shu narzimdan. Salimon bo'lsa sog' salomat qaldi. Sarpadar ed.
ماشونو نازم نمیجم رحمت سلام از دویان خواهد شما خواهد شما خواهد شما خواهد شما خواهد شما رحمت سلامت باشید. رحمت جان دیگه چه سلامت بودین. البته کلینگ اند بچه ندارم رحمت جان چرا نقصان گدا گلیت قلاوز بود گلی درست کرد شما. Yeah, baseball, yeah, but the option is kind of doing something else. Rahmat Batuman!